Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Raqamli iqtisodiyotdan Baxtiyor Zodov Fotih. Meni savolim shundan iboratki, shu ishlashingiz davomida shu paytgacha siz birla qo'shma hozir masalan sherikchilikka yo'lmasam hamkorlaringiz yoki birla ishlagan kompaniyalar sizni qo'pol qilib aytganda kidat chiqib ketishganmi va o'sha holatda siz qanday yo'l tutgansiz va qaysi ko'rsatgan ko'zoynaklaringizni taqqansiz? Oqibatmi yo sabab? Zo'r. Maska aytishim mumkinki, sherikchilik faoliyatida hech kim meni kidat qilmadi. Sheriklarni yaxshi tanladik deya olaman, chunki sherikni tanlashda qadriyatlarga mos sheriklar tanlash kerak. Bu bir. İkinciden ayta olamanki, hamma sherikchilikler kelishilgan shartda bo'lmasligi mumkin, bizda ham bor shunaqa. Qaysidir yo'nalishda tikilgan pullar hali vazvrat bo'lmagan joylar bo'ladi. Ya'ni, misol deylik, bir biznesda 150 ming dollar tikilgan sherikchilikda, hali misol deylik pul qaytmagan. Ya'ni, kak investor bo'lgan har bir odam pul tikkandan keyin uni maqsadi puli qaytib kelish kerak. Pul qaytib kelishdan tashqari, ya'ni foyda topish kerak. Prosta shaqir shuqurchi ishlamaydi-yu. Ayrim sherikchiliklarimiz borki, pul tikilgan, pul kelmagan joylari bor. Bunda o'sha sherik aldamagan, sherik prosta faoliyatini kutilganday bajara olmagan bo'lishi mumkin. Bunda men sababman, sababi shu sherikni shu tomonini ko'rmagan bo'lishi mumkin. Ko'rmaganman. Aytmanda. Tushundingizmi? Ya'ni nima qilish kerak desak, sherikni o'qitish kerak, o'rgatish kerak, tarbiyalash kerak. Shu va bu hammasi yanada tajribani oshirishga harakat qiladi. Tajribani oshiradi.